Böyle aka, tamam. O'qituvchi opam aytganingiz qilmadilar kecha, lekin siz ham aytganini qilmadingiz-da. Opam sizni shunaqa kutib o'tirdilar, uxlashingizni desamda. Shular uxlasa biz ham uxlaymiz deb, lekin ikkita opamga katta rahmat. Erlarni qo'riqlab chiqdilar, shular chiroyligini. Ana shu to'ra xotinlar bitta xonaga qo'yish kerak edi. Nasib bo'lsa, endi men sizlarni xotinlarni Toshkentga taklif qilaman. Bitta spalni xona beraman, maza qilib dam olasizlar. Qo'riqlab qilaverasizlar shu xonaga. Yomonlik qilaverasizlar. Xudo qo'ylaverdim bilan chiqmaydi. Agar qanaqadir bir ko'ngilsizliklar bo'ldi boshida. Yaxshi bo'ldi. Uzr so'rayman sizlardan. Shunaqa. Lekin albatta keyingi kun yaxshi. Sizlar qizni estarikka. bo'ldi. Men chunki klientlarimni yo'qotdim deb o'ylamayman. Chunki ko'p klientlarim oldin chiqqanlar bitta bu anavi bilan cheklanib qolmaydilar. Yo'q, keyingisi yana yaxshi bo'ladi deb. Ular albatta chiqadilar. Men unga 100% emas, 200% ishonaman. Yana chiqinglar. Kimdir bitta sayohat haqida fikrlari bo'lsa, sizga. Gapiring. Yo'q, aytinglar. Manja kelishga gapiradim. Gapiring. Katta rahmat, yana bir nimani aytib o'tishim kerak. Povur opamizga ham katta rahmat. Qo'llaringiz ko'rmasin. Rahmat. Dilshodjon ukamga ham katta rahmat. Meni shofyorim ham o'zim bilan birga yuradilar. Hamma ishimga yordam beradilar, hatto ovqatlarga, boshqa hammasiga. Xizmatimiz zavqli bechara. Albatta. Bir umid Dilshodjon uka dadalari bilan necha yillab ishlaganman. Akam ham juda yaxshi inson edilar. Hozir Dilshodjon bilan 4 yildan beri birga ishlaymiz. Juda yaxshi inson farzandlari. Katta rahmat Dilshodjon. Yo'lingiz oq bo'lsin. Har doim yo'llaringiz oq bo'lsin. Katta rahmat hammalaringizga. Bering, bitta gapirsalar. O'tir gapiravering. O'tir gapiravering. Kattakon rahmat. Avvalambor hammamizga mana sizlar hurmatlaringiz bo'lsa gapirmasam bo'lmaydi. Mana ko'p mana biz o'qituvchisiz. Yaxshi yomon gapirgan bo'lsam hammalaringizdan uzr so'rayman. Kechagani ular bilan nima desam ekan? Alohida mana birinchi o'rin bizning xavfsizligimizni ta'minlab kelib ketirgan shopir ukamizga kattakon rahmat. Doimo sizga Allohimiz nazar tushib yo'llaringiz doimo oq bo'lsin. Gulnora sizga kattakon rahmat. Har taraflama mana har bir insonga mujassam mana dam olish uchun bo'lgan hamma vaziyatga tayyor ekansiz. Joylaringiz ajoyib, zo'r. Gap yo'q, dam olish joylari ham mana hattoki hamma sharoit tayyor ekanda. Ovqatlanishlar Povur opamizga kattakon rahmat. Rahmat sizga. 3 kunga 10 kunlik licheniyani olib qaytyapmiz. 3 kunga 10 kunlik licheniyani olib qaytyapmiz. Kattakon rahmat. Yana kelib ana shu guruh birga uchrashish nasibingiz aylasin. Katta rahmat. Shu o'rinda aytib o'taman. Kelinlarimga ham, qizlarimga ham, o'g'illarimga, kelinlarim, qizlarim deb hisoblayman-da. Ana shularni nima orqasidan kelyapmiz. Shunday. Kattakon rahmat. Mayli, shunaqa farzandlar ko'paysin. Rahmat. Rahmat. Ey yashay. Yashang.